Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlari. Universal Drabilga xarid qilib, elektr tokidan zerikkan akalarimiz uchun benzin va motorlar moslab beryapmiz. Universal Drabilkalarimizga kelib, videoni to'liqroq ko'radigan bo'lsangiz, oxirida benzin va motorni qo'yib, narsa chiqarayotganlargacha ko'rsatamiz akalar. Birinchi bo'lib sizlar pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna podpiska tugmasini bitta bosib, bittadan like turib qo'yasizlar, qaranglar akalar. Ko'p elektrikli motorlar olinyapti. Bir joyda tok past balandligini hisobiga motorlar kuyyapti akalar. Shuni hisobiga akalar. Hozir biz benzinli motorlar qo'yib, benzinli motor rostlab beryapmiz akalar. Universal Drabilkalar. Mana ko'rishingizlar mumkin. Texa firmaning original motorlaridan moslab qo'yyapmiz. Universal Drabilkalar uchun hech qanaqa tok kerak emas akalar. Shunday tok yo'q joyda ham bemalol olib borib ishlatasizlar. Soatiga nagruzkalari yarim litr benzin qo'yib qo'yasizlar akalar. Bir soat jonini olib ishlatadigan joy akalar. Xo'p. Narxlari optim narxlarda kimgan eshiga kerak bo'lsa qilib beramiz. Faqatgina akalar aytib o'tdim, pastda obuna podpiska tugmasini bosib, bittadan like bosib qo'yasizlar. Shtop, sizlarga o'xshab shunaqa mato bo'lib, shunaqa texnika oqtarib yurgan va dravilka oqtarib yurgan akalarimiz bu videoni osonroq topishligi uchun bo'lmasa videoni boshlaring, qaranglar akalar. Universal dravilkamiz birinchi bo'lib tanishtiraman. Bu universal dravilkamiz xulot, qurg'ot, poya va dumbil va makka mahsulotlarini maydalaydi. Mana ko'ringlar, bitta birkalarini Zavodskoy motorlari 2-2-3 kilovatli motorlar kelyapti. Akalar Xitoydan kelishini hisobiga Zavodskoy motorlari tok balandroqda ishlaydi, chunki Xitoyda tok yaxshiligini hisobiga 220-210 tokda ishlaydigan motorlari bilan keladi akalar. Endi bizda O'zbekiston sharoitida shunday tok pastligini hisobiga akalar kattaroq motor bilan va past tokda ishlaydigan motor bilan olinyapti. Bir xilga joylarda u ham effekt bermayapti. O'shancha ukam yana yo'lini topgin deganlar uchun mana akalar benzinli motorni qo'yib ustanovka qilib beryapmiz. Aytib o'tganimni video oxirgacha ko'ringlar. Oxirida kelib benzinli motorda kelib makka chiqarayotganlar, o't chiqarayotganlargacha qo'yib qo'yganmiz. Universal Drabilkamiz ishlash prinsipiga kelib qaranglar. Bu tomondan makkani mardagi bug'doyni bemalol solasizlar. Oldi tomondan eng pastdagi chiqishidan kepek qilib chiqarib beradi. Bu tomondan xolot qurg'ot poyalarni solasizlar va oldi tomondan sellyus-sellyusdan maydaroq qilib chiqarib beradi akalar. Xo'p. Xohlagan razmerlarini chiqaradi. Ichida to'rqoldan setkalari bor, bitta ko'rib qo'yishingiz mumkin. Shu to'rqol setkasi ichida ham bitta setkasi bor, shular bilan qo'shib beramiz. Mana ichki sohasi kerak. Ichki sohasi pichoqlari 5 pichoqli bo'ladi. Urum maydalaydigan dukuvlari 2 qatorli ekan. Mana Drabilkani bunday qilib qo'yib oladigan bo'lsam, xo'p, to'liqroq ma'lumotini beraman. Ko'ringlar, pichoqlari 5 qatorli, urum maydalaydigan dukuvlari 2 qatorli bo'ladi. Bu dukuvlar nimaga ishlaydi deganlar uchun, bu dukuvlari makkani mardagini maydalash uchun o'sha kepek qilib berayotgan narsalar shu bo'ladi akalar. O'tlayni qirqib berayotgan pichoqlari mana bu pichoqlar bo'ladi akalar. Ko'rishingizlar mumkin, pichoqlar ham original yaxshi pichoqlardan qo'yilgan akalar. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu ichida turgan setkasini razmerida kepek darajasida chiqadi. Yo'q, ukam bizga sal yiriroq bo'lsa yaxshiroq deganlar uchun mana setkani xohlaganlarni tanlab qo'yasizlar. Bemalol setkalar bo'lsa setkani alishtirish uchun mana setkani shunday tortasizlar-da, o'rniga narigi setkani qo'yib ishlatsalaring bo'laveradi akalar. Motorni qatga o'rnatamiz deganlar uchun elektrikli dvigatellarni joyi qanday bo'lsa, benzinli motorlarimiz ham xuddi shu yerga birga bir tushib beradi akalar. Benzinli motorni nima uchun maqtayapman akalar? To'g'risi, o'zimiz ham ko'p drabilka sotganimiz hisobiga ko'p obunachilarimiz oldi ishlatdi, foyda topganlari ham bor. Keyin bir xilgilar uyda to'kib pastligini hisobiga ko'p motorlar kuyib qoldi. Shuni hisobiga akalar benzinli motor qo'yib beryapmiz. Hech qanaqa elektrim pastlab ketdi yoki svetim o'chib qoldi, svet o'chib qoldi, endi o't chiqaralimmi yoki kabelim yetmayapti degan narsa bo'lmaydi akalar. Benzinini quyasizlar, soatiga yarim litr 600 gram rasxod qilib beradi. Benzinini quyib jonini olib ishlatadigan joy. Keyin motorni ham bitta ko'ringlar akalar, benzinli sifati yaxshi, texa firmani motori bo'ladi, plombalarigacha bo'ladi, hatto akalar bitta ko'ringlar, sertifikatlarigacha ham bo'ladi motorimiz akalar. Yog'ini benzinini quyasizlar, bitta tortasizda bitta tortini zavod bo'ladi, bemalol o'tlayni va makka mardaglarini bemalol chiqarishlaringiz mumkin. Xo'p, narxini aytgan ukam deganlarga bunaqa benzinli dvigatel qo'yib bersak akalar, oxiri to'xtagan narxi 3 million 600 ming so'm qilib beryapmiz. Elektrikli dvigatellar bilan akalar 3 million 100 mingdan boshlab 3 million 500 3 million 600 gacha elektrikli dvigatellar bilan narxi bo'ladi. Uni ham narxi har xilligini sabab akalar, o'zini motoridaqa 2-2-3 kilovatli motor qo'yib bersak arzonroq. Motor kattalashgan sari 5 kilovat, 6,5 kilovat bo'lgan sari narxi ham o'zgaraveradi akalar, lekin kelishamiz, kelishadigan joyi bor. Lekin maslahat akalar, benzinli motorga yetadigani yo'q akalar. Optim narxlarda xarid qilib olishingiz mumkin. Manzilni bir qator tushuntiraman. Manzil Farg'ona shahar avval qishloq agroservis do'koni. Motobloklar xohlaganlar uchun motobloklarning har turlari bor. Pokopka olaman deganlar uchun pokopka, universal drabilkani pokopka xohlaganlar uchun pokopkalarni ham olib chiqib qo'yganmiz. Qani bo'lmasa akalar benzinli motorimizni bitta o't chiqarayotganini ko'ramiz akalar. Boshladik.